Assalamu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimizni muntazam kuzatib kelayotgan bizning aziz muxlislarimiz, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar, like bosishni ham unutmanglar. Kanalimiz yana ham kengroq tarqalish uchun. Hurmatli obunachilar, hozir sizlarga qora shahzoda gulimizni, ya'ni fikus kochuganosni, ya'ni fikus vayeniyam deb qo'yishadi buni. Mana shu gullarimizni boshqa garshulaga peresadka qilamiz, ya'ni tuvaydan tuvaga ko'chirsa bo'ladimi degan savollar bo'ladi hozir. Ayni damda shuning uchun hozir sizlarga bitta video tayyorlashga qaror qildik. Bizda ikkalasidan ham bor, qora shahzoda ham bor, bu vayenisida ham, vayenisi ham bor, piyostrisi ham bor. Ikkalasini ham ko'chiramiz. Ko'rganingizlardek, vayenisini bo'yi ozgina kichikroq, lekin bu qora shahzodamiz o'zi bo'yi 1 metr dey keladi. Bu agar siz yonidan kesmasangiz, makushkasini kesmasangiz, yonidan shoxlamaydigan sorti bilasizlar bunisi. Yana boshqa sortlarimiz ham bor, ularni ham ko'rsatamiz. O'zi sama sabay yonidan shoxlaydi. U sortlarimizni ham ko'rsatamiz. Hozir anchagina katta bo'lib qolgan. Holatlari ham juda ham yaxshi turibdi. Ularni ham ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Hozir endi sizlar bilan birgalikda bularni nisbatan kattaroq tuvakka ko'chiramiz. Kattaga emas, nisbatan kattarog'iga. Misol uchun bunimiz hozir shu turishi 1,5 litrlik bo'ladigan bo'lsa, biz ko'chiradigan tuvaklarimiz mana bu bo'ladi. Gijetta 5 litrdek keladi, hurmatli obunachilar. Hozir shunga ko'chiramiz. Avvaliga ozroq to'rsa olishimiz kerak bo'ladi. Gulimiz yana ham cho'kib ketib qolmasligi uchun. Undan keyin sekingina chiqarib olamiz gulimizni. Mana. Keyin sizlarga torfimizni ham tarkibini aytib ketsak, mana juda ham chiroyli ko'rinishda bo'lib qoladi, gullar yana ham katta bo'lib qoladi. Torfimiz ichida, aralashmamiz ichida hozir. Aralashmamiz ichida qum, torf, vermikulit, perlit va o'zi gullarga kerakli bo'lgan udobrenyalar bor. Mana shulardan foydalanib ekamiz. Mana ko'rib turganinglar ham aynan shundan edi. Bunda vermikulitini ko'proq va torfini ko'proq qo'ygandik, nimasini qumini. Hozir bunisida vermikulitlari sal kamroq, lekin ichida perlit ham bor. Bu tayyorlaganimizda. Agar sotuvga ham qo'yib qo'ydik, juda ham ko'pchilik so'raydi, sizlar qanday qilib foydalanasizlar, shuni ham nima qiling deb ko'rsating deb, hurmatli obunachilar. Hozir sotuvga ham qo'yib qo'yganmiz, litri 2000 dan. Kim gul zakaz qilsa, gulliga qo'shib jo'natib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Hozir gullarimizni ekib olamiz. O'zi gulni ko'chirishda o'zini mavsumi bo'lmaydi. Agarda hozir aynan biz ko'chirgandek qilib ko'chirsangiz, ya'ni ildizlarni qo'zg'amasdan ko'chirsangiz, uni mavsumi bo'lmaydi, ko'chirish davri bo'lmaydi. Nimagaki gulga hech qanaqa zarar yetmaydi shu hisobidan. Uni mavsumi bo'lmaydi. Hozir yana ozroq sovib olamiz, gulimiz cho'kib qolmasligi uchun tayyorga. Ha, va yana kengroq pranstranstvo bo'ladi gul uchun. Mana xuddi mana shunday qilib ko'chirib olsanglar, mana gulga hech qanaqa zarar qilmadik biz. Buni qish davrida qilsangiz ham bo'ladi, agarda mana shu holda chiqaradigan bo'lsangiz. Bahorda qilsangiz ham bo'laveradi, jazirama issiqda qilsangiz ham bo'ladi. Prosta idishdan idishga ko'chirganingizdan keyin siz buni salgina salqinroq joyga qo'yib qo'yasiz. Biror haftaga yaxshilab ko'nikib olish uchun. Ana ikkalasini ham xuddi mana shu aralashmaga ekamiz. Mana gullarimiz umuman boshqacha ko'rinishga kelib qoldi, hurmatli obunachilar. Mana endi bularga biz suv quyamiz. Hozir mana bu joyda bizda gumisol suvga aralashtirganmiz. Hozir endi shuni quyib qo'yamiz, gulimizga yana ham ozuqa bo'lishi uchun, hurmatli obunachilar. Bir qatar yaxshi suv quyib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi bunga 3-4 kun suv quymasangiz ham bo'ladi. Yangi ekilgan gulda ildizlar unaqacha katta bo'lmaydi, shuning uchun har kuni suv quyishda hojat yo'q, ayniqsa katta idishga ko'chirganingizdan keyin. Agar kichikroq o'zini idishida bo'lsa, unga har kuni suv quyish kerak. Ayniqsa mana bunday jazirama issiq bo'lgan paytda. Hozir yana ham issiq salgina qaytib qoldi. Har kuni ertalab suv quyganingiz yaxshi, chem kechki mahal suv quyganingizdan ko'ra, hurmatli obunachilar. Gullaringizga shunda nima deydi, suvni ham foydasi ko'proq bo'ladi.
Mana shunday qilib gullarni hozirgi davrda ko'chirsanglar bo'ladi. Ne to'qqa qora shahzoda qolgan hamma gullaringiz ham hozir mana shu usul bilan xuddi mana shunday qilib ko'chirsanglar bo'laveradi. Uni hech qanday gullarga zarari yo'q. Nimagaki qishga kirib ketguncha uje anchagina ular ildizlari yaxshi bo'lib rivojlanib ketgan bo'ladi va sizda yana ham xavotir kamroq bo'ladi. Gulimga qishda nima bo'lar ekan deb o'ylamaysiz, hurmatli obunachilar. Kimga qanday gul kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz qilsanglar bo'laveradi. O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bor, chiqarib yuboramiz. 94lik kodi bilan 056 2090 va 056 5090 nomerlariga telefon qilsanglar bo'ladi. Barcha turdagi gullarni, zakazlarni chiqarib berishga harakat qilamiz, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hurmatli obunachilar, aytmoqchi sizlarga yana o'zimizni qora shahzodalarimiz ko'rsataman degandim. Ko'karganini va yonidan shohlaganini. Bu o'zi yonidan shohlaydigani, mana ko'rib turganingizlardek. Ficus elastica Sofia deyiladi. Mana shu sorti o'zi mana shohlab turibdi ko'rganingizlarda yonidan to'rdan shoh chiqargan va mana yana chiqarmoqchi. Bu joyda yana boshqa fikuslarimiz ham bor. Bu mana vayenimiz ko'rganingizlardek bo'yi 1.5 metr bo'lib qolgan. Bu fikus zeleniyimiz. Mana yonida yana bu ham shohlab qolgan ko'rganingizlardek bu fikus elastica. Yana bir turi bor. Mana fikusimiz ko'rib turganingizlardek juda ham chiroyli bo'lib, mana to'rtta o'su nuqtasi bor, to'rtta o'su nuqtasi bor. Hammasi birdan o'syapti. Mana bunisida mana ikkita, lekin juda ham chiroyli o'sadi. Bu juda ham tez o'syapti. Bilsanglar, o'tkaylik ularni Rossiyadan olib kelganmiz. Qolgan katta gullarimiz ham bor. Ko'p. Keyin Monstera Piostreyda уже sotuvga qo'ydik. Kimga kerak bo'lsa zakaz qilishingiz mumkin. Kichkinalardan уже sotuvga qo'ydik. Anchagina ko'paytirib oldik, hurmatli obunachilar. Zakaz qilish nomerlarimizni bilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.